Assalomu alaykum, qadrli tinglovchilar. Bugungi kasb ta'lim metodikasi fanida navbatdagi dars mashg'ulotimiz mavzusi kasb hunar ta'limida darsdan tashqari mashg'ulotlarni tashkil etish. Ushbu mavzu bo'yicha bir qator rejalarimiz mavjud. Ushbu rejalar darsdan tashqari tadbirlar tushunchasi, darsdan tashqari tadbirlarni tashkil etib olish mezonlari, tushunchasi darsdan tashqari tadbirlarni rivojlantirish. Ushbu mavzu bo'yicha asosiy masalalar shunday iboratki, ma'lum ki kasb hunar ta'limida bo'lajak yetarli kasb malakalari bilan shakllangan malakali mutaxassislarni yetishtirishda asosiy masala bu axloqni sog'lomlashtirish. Ya'ni darsdan tashqari mashg'ulotlarni tashkil etish birinchi o'rinda mana shu talabalarni ma'naviy saviyasini yuksaltirish, ta'lim tarbiya, kasb axloq etikasini rivojlantirishga qaratilgan umumiy tadbirlar majmuasini maqsad yo'nalishlarini o'z ichiga oladi. Darsdan tashqari tadbirlar kasb hunar ta'limida bu qo'shimcha ma'naviy tadbirlar, texnik, ya'ni tibbiy xarakterga ega bo'lgan ma'lum bir sanalar yoki ijodkorlar bilan suhbatlar tashkil etish, konferensiyalar uyushtirish kabi bir qator yo'nalishlarda aks etadi. Kasb hunar ta'limida darsdan tashqari mashg'ulotlarni tashkil etishning bir qator mezonlari mavjud. Bu mezonlar ta'lim sifatini oshirish, axloqni sog'lomlashtirish, madaniy yuksaltirish va bilimni chuqurlashtirishga qaratilgan bir qator qo'shimcha o'quv kurslari. Demak, bu mezonlar mana shu kasb hunar ta'limida kasb bilimlarini darsdan tashqari ma'naviy tarbiyaviy ahamiyatini kasb etadi. Yangisi kasb hunar ta'limida dars mashg'ulotlarini darsdan tashqari tadbirlarni bir qator normativlari mavjud. Bu normativlar ta'lim dasturlari, loyihalari, qarorlari, yil sanalari, dasturlari kiritiladi. Ushbu normativlar bevosita mana shu kasb ta'lim boshqarmasi O'zbekiston Respublikasida ta'lim siyosatini to'g'ri aks etuvchi bir qator qarorlar mazmun doirasida shakllantirilgan dastur normativlari, o'quv dasturlari, ya'ni ma'naviy tadbirlar rejasi shularga misol bo'ladi. Xo'p, kasb hunar ta'lim tizimida darsdan tashqari tadbirlarning afzalliklari, ya'ni talabalarni sog'lomlashtirish, ya'ni axloqiy, ruhiy jihatdan mehnat ko'nikmalarini shakllantirish, kelgusi kasb faoliyatida sog'lom, ya'ni to'g'ri xulq-atvor asosida to'g'ri mehnatini olib borish uchun ushbu ma'naviy tadbirlar, ma'naviy ma'rifiy xarakterga ega bo'lgan tadbirlar bevosita o'tkazib boriladi. Bu bevosita mana shu bo'lajak mutaxassislarda kasb axloqini rivojlantirishga qaratilgan umumiy maqsadlarni o'z ichiga oladi. Xo'p, kasb hunar ta'limida asosiy tadbirlardan biri darsdan tashqari tadbirlar bu korxonalarga kechalarni tashkil qilish, safarlarni uyushtirish, aloqalar, hamkorlik, demak bir qator ochiq eshiklar kunini tashkil qilish, konferensiyalarni o'tkazish kabilar misol bo'lishi mumkin. Xo'p, kasb hunar ta'limida darsdan tashqari mashg'ulotlarni tashkil etishda asosan mana shu talabalarni yetarli kasb axloqiga qo'shimcha ravishda bilim berish hamda tajriba almashishga qaratilgan ishlar majmuini o'z ichiga oladi. Xo'p, ushbu mavzu yuzasidan asosiy xulosalar shunday iboratki, demak darsdan tashqari mashg'ulotdan tashkil etish bu talaba axloqi, ma'naviy qiyofasini boyitish, to'g'ri mehnatini tashkil qilish, ruhiy sog'lomlashtirishga qaratilgan barcha tashkiliy tadbirlarni o'z ichiga oladi. E'tiboringiz uchun rahmat.